zakot fitr sadaqasidagi o'zbekiston musulmonlari idorasini chiqargan xulosasini aytib beraman o'ttiz besh million yetti yuz ming so'm bu yilgi zakot nisobi hisoblandi demak hojati asliyadan ortgan o'ttiz besh million yetti yuz mingdan boshlab yogi ketdi bir kishida qirq milliondir kimdadir yuz milliondir kimda undan ko'pdir qirqdan birini zakot qilib chiqazadi eng kami oxirgi nuqtasi o'ttiz besh million yetti yuz ming endi fitr sadaqasi beramiz a inshaalloh e, nasib qilsa bu to'g'risida yana bir gaplashamiz eslatamiz lekin hozirdan chiqazib qo'yganinglar yaxshi nimaga ba'zilar unutib qo'yib hayitdan keyin ham fitr sadaqa bersak bo'ladimi deganlar bo'ladi u hayitdan keyin fitr sadaqa o'tmaydi endi bug'doydan ikki kilogrammni o'n ikki ming so'm odam boshiga buni masalan bolalarimiz pul topmaydi biz ota o'laroq bolalarimizn nomidan ham beramiz ayolimizni nomidan ham beramiz birinchisi bug'doydan bermoqchi bo'lsangiz ikki kilogram bugungi kunda o'n ikki ming so'm arpadan beradigan bo'lsangiz mani qurbim yetadi desa yigirma ming so'm odam boshiga demak oilada besh kishi yashasa yuz ming so'm berasiz magizdan ikki kilogrammini ellik ming so'mdan hisoblashibdi yuz ming so'm bir inson aytadiki yo q man yuz ming so'mdan besh yuz ming berishham hech narsa qilmaydi deydigan bor kimda kim, kim ziyoda qilsa u savobni o'ziga o'laveradi bu hamma bug'doydan bersin degan joyi yo'q endi xurmodan bir odam aytadik yo'q man undan ham ko'proq berishga demak to'rt kilogram xurmo fitr sadaqa odam boshiga bir yuz sakson ming so'm bo'ladi yo bir yuz sakson mingdan bering yo yuz mingdan bering yo yigirma mingdan bering yo o'n ikki mingdan bering bu hammani o'ziga havola hech kim buni taqqoslamaydi endi fidya masalasi bor ro'za tutolmayotgan bemorlarimiz bor bemorlardan murod bemorlardan murod faqatgina keksa yoshdagi odam bo'lishi bo'lmaydi man shundoq yigirma yosh yigirma besh yoshlari bilaman qandli diabet kasaliga uchragan ular umuman ro'za tutishi mumkin emas misol nima qiladi endi u qarimasman demaydiku yoshim keksa emasman u ham fidya beradi fidya beruvchi ro'za tutolmochni keksa bo'lishi shart emas bilkulliya hamma doktorlar tutsang og'riq kasalga uchraysan o'lib qolasan desa u odam endi nima qiladi majbur fidya beradi demak fidya beruvchi ham buyetda keltiribdi xohlasa bir kuniga o'n ikki ming so'm chiqarsin xohlasa yigirma ming chiqarsin xohlasa yuz ming chiqasin xohlasa bir yuz sakson mingdan bir kunda miskinga taom o'laroq o'sha fidyani berish kerak bo'ladi azizlar alloh taolo hammamizni bugungi masaladan qisqa bo'lsa ham manfaatlantirsin zakot borasida gapirdik alloh taolo beruvchilardan qilsin oluvchilardan qilmasin e, va shu bilan bir qatorda zakotni haqdorlarga berishni ham bitta katta bir mavzu nasib <gün> qilsa uni ham gapiramiz lekin tezisda bu keyin kelganda vaqtimiz yetmagani uchun gapira olmadim eng katta zakotning o'rni tolibiy ilmlar shunday talabalar bor o'qiyman deydi kontraktga pul olmaydi shular o'qisa kelajakda millatga xalqqa musulmonlarga foydasi yedi toping shunaqalarni diniy bo'lsin dunyoviy o'zingiz qalbingiz ko'ringan kelajakda shu xalqqa baribir foydasi yetadiku deganingiz bo'lsa bering kontraktini zakot o'laroq bersangiz bo'ladi ya'ni u talaba olgan pulini nima qiladi o'qishga to'laydida o'qib oladi boshqa yo'llari ham bor alloh taolo hammanglarni zakotinglarni haqdor va haqli o'rnida bo'lishini alloh nasib qilsin mukofotini ziyoda qilsin bu dunyoda ham oxiratda ham buni hammamizga yaxshiligini ato qilsin va